Mana Arnasoy tumanidagi o'zbekiyevda bolnitsa bor. Bir donagina bolnitsa bor. O'sha bolnitsadamiz. Mana hamshiralar hammasi kurtkada, paltoda, jemfirda yuribdi. Mana u hamshira men o'g'limga ukol qilyapti. Oyog'i qo'li muzlab qoldi ukol qilguncha. O'g'limi mana reanimatsiyaga tushib qoldi. Reanimatsiyaning ahvoli. Atapilinalarim muzlab yotibdi. Kim aybdor bo'lishi mumkin bunga? Birinchi o'rinda rahbar aybdor bo'ladi. Ikkinchi o'rinda masalan, men 13-chi maktabda direktorman. Umuman sharoit yo'q savxozdagi maktab. O'sha savxozdagi maktab sharoitini men o'zim qilib qo'yganman. Men qildim, o'zim qildim. Hokim hech qanaqa yordam berib qo'ygan joyi yo'q. Aqali yo'lni ham ochib qo'ymadi, bir nima bochka suvni ham olib yetkizdirib bera olmadi. Bilmayman nima bilan shug'ullanib o'tiribdi. Hozir mana animal sovuq paytida hokim nima bilan shug'ullanishi mumkin? Nima qanaqa ishi bo'lishi mumkin? O'zi kichkinagina tumancha bo'lsa, kichkinagina savxoz bo'lsa. Mana vrach kurtkada, etikda muzlab yotibdi. Yo'q. Endi Arnasoy tuman hokimi bu birinchi marta emas, u ikkinchi marta tushyapmiz balinsa, 3-chi, 4-chi marta tushyapmiz. Avval kelganimizda ham shu holat edi. Mana muzlab yotibdi, atapilinalari ishlamaydi. Birinchi mayli hech hozir tushunamiz sharoitni. Boshqa joyda isitib bermasa ham, svet har doim har kuni o'chadi ekan. Har kuni o'chyapti ham. Men o'zim shu yerda yashayman. Bo'pti, boshqa sharoitni qilib bermasam, hech bo'lmasa balinsani sharoitini qilib bersa bo'ladi-ku. Hozir mana bitta hamshira kelib aytayapti, bundan oldin bitta bolani mazasi qochganmikin, yo o'tib qolganmikin, bir narsa bo'pti ekan. Hokim uni uyiga sharoitni o'rgangani ketganmish. Nega hokim birov o'lgandan keyin boradim uyiga? Yo, bu o'lgandan keyin boradi. Sharoitni qilib berish kerakmi? Men hozir o'g'lim o'ziga kelib, sog'aygandan keyin prime efir qilib, mana shu tumandagi narsaga shuncha paytdan beri jim kelyapdim, endi hamma narsani ochib tashlayman. Salgina haqiqat olib chiqadigan bo'lsang, darhol prokuraturaga chaqirib boshlaydi. Men o'g'lim sog'aysin, keyin prime efir qilib, hammasini chiqaraman xalqqa, xalq ko'rsin. O'zi bundan battar bo'lib yotibdi.